Kumush, yaxshimisan? Qalaysiz? Ha, mayli. Qo'lingizga nima olib yuribsiz? Bilasanmi? Men ham shu bolada yaqinda mashhur shoir bo'lib ketaman. Yurasan, dastxat bering deb. Hichamda. Mashhur bo'lish uchun ko'p pul bo'lish kerak. Sizda unaqa pul yo'q-ku. Mashhur bo'lish uchun ko'p pul emas, aql bo'lish kerak. Sizda o'sha aql ham yo'q-ku. Ko'p gapirma. Sen qayerdan ham bilarding shoirlikni? O'zi bilasanmi? Hey, Jumagul degan qiz bo'lardi. Sen o'shanga o'xshab ketasan. Boringi. Dardlarim qo'shiq qilsam, aqldan ozgan deding. Alamdan yozdim desam, kulib yuragim yeding. Yoq qog'ozga dardim bitib, kuyga solsam nola qilib. Sen o'qisang she'rlarimni, so'zlarim yuraging qilib. Ay ko'ngilda nima qilsa, she'rlar yozgan qo'lim sinsa. Ismingni bir aytsam edi, qani edi hamma bilsa. Muhabbatdagi xatoyim, aldar eding kulib doim. O'lim ayrar deganding, o'lmadiga bevafoyim. Sevmay ulay sevgi qursin, ko'rsataman qarab tursin. G'am aralash darddan bo'lgan qo'shiqlarim eshitib yursin. Kimlarni sevding dilim, essiz o'tdi shuncha yilim. Eplab qo'shiq aytolmadim, mayli eshitgin so'nggi kuyim. Sevmay ulay sevgi qursin, ko'rsataman qarab tursin. G'am aralash darddan bo'lgan qo'shiqlarim eshitib yursin. Kimlarni sevding dilim, essiz o'tdi shuncha yilim. Eplab qo'shiq aytolmadim, mayli eshitgin so'nggi kuyim. Tumar qilib bo'yningga taq. Baxtni tuyarmikin onang, onamni yig'latib nohaq. Maktub yozsam kular eding, bo'g'inlar ham xato derding. So'zlarini to'g'irlang deb ketarkansan, nega kelding? Mashhurligim ko'rsang qolib, tezda rasmlarga olib. Onangga ayt ko'rganingni, yuragiga olov solib. Mashhurligim ko'rsang qolib, tezda rasmlarga olib. Onangga ayt ko'rganingni, yuragiga olov solib. Sevmay ulay sevgi qursin, ko'rsataman qarab tursin. G'am aralash darddan bo'lgan qo'shiqlarim eshitib yursin. Kimlarni sevding dilim, essiz o'tdi shuncha yilim. Eplab qo'shiq aytolmadim, mayli eshitgin so'nggi kuyim. Sevmay ulay sevgi qursin, ko'rsataman qarab tursin. G'am aralash darddan bo'lgan qo'shiqlarim eshitib yursin. Kimlarni sevding dilim, essiz o'tdi shuncha yilim. Eplab qo'shiq aytolmadim, mayli eshitgin so'nggi kuyim. Aka, she'rlarim sizga yoqdimi? Bilasizmi? She'rlaringiz juda ham ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas. Faqat endi bevafolar haqida emas, baxtlilar ham haqida yozing. Hayot faqat bevafo, xiyonatkorlardan iborat emas. Baxtlilar ham bor. Tushundingiz-a? Xo'p aka, mayli. Mayli. Rahmat. Xudo xolasa siz bilan hali ko'p ishlaymiz. Xo'p, rahmat aka. Opa! Opa! Ha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisan ukaginam?
Esizdami qo'shningizni xafa qilganingiz? Ha. Mana bu shoir yigitmi? Ha, esimda. Nima edi? Shu opani o'g'li ancha mashhur bo'lib ketibdi. Qayerdan bilding? Mana internetda faqat shuni gapirishyapti. Haligi uka. Qo'shnidan chiqib uzr so'rasammikin? Nima deysan? Endi sizni kechirishmaydi.